Uchrashuvdan so'ng matbuot anjumanimizning ikkinchi qismini boshlaymiz. Matbuot anjumanimizning ikkinchi qismida jamoamiz bosh murabbiyi Ro'zg'ulbek Ishraqovga Ro'zg'ulbek bugungi g'alabalar bilan. Katta rahmat tabrik uchun. G'alaba qilish juda yoqimli, lekin kuchli raqibni yutganingda bu ikki karra yoqimli bo'ladi. Hakimka jamoasi bu yil ko'rsatadigan o'yini albatta tahsinga loyiq. Bungacha ham juda yaxshi natijalar bilan kelyotgandi. O'sha uchun bundan juda ham xursandmiz. Barcha muxlislarni bugungi g'alaba bilan tabriklaymiz. Minnatdorchilik bildiramiz barchaga. O'yinga keladigan bo'lsak, biz ko'proq to'pni raqibga berib, yaxshi himoyalandik. Men o'ylaymanki, qarshi hujumlarda biz keskinroq, yaxshiroq harakat qildik. Menimcha, buni yuvaziga biz bugun muhim g'alabani qo'lga kiritdik deb o'ylayman. O'sha uchun bugungi o'yindagi fikrim o'sha qisqacha lo'nda qilib aytmoqchiman. Sizlarlash, menda shunday savol bor edi. Hozir hammamiz muddatdan oldin masalan chempion bo'ldi deb hisoblasak bo'ladi. Keyin baribir bu futbolda shunday voqea bo'ladiki, yoki chempion uchun birgalikda yoki raqobatbardosh jamoalarga ko'ra turnir jadvalini qo'yadi. Jamoadan xavfliroq. Nima deysiz, jamoani rejalari qanday? Lekin bugun bunda juda bir katta ruh bilan o'ynadi. Biz yaqin bunaqa o'yin bo'lganda bizda ham muxlislarimizda ham barchamizda bitta maqsadimiz bor, orzuyimiz bor. Bu uchun harakat qilyapmiz. O'sha yigitlar buni tushunib turibdi. Hech qanaqa bosimsiz harakat qilyapti. Buni ham o'zlaring ko'ryapsizlar. Bugungi o'yinda balki juda ham o'sha yengil ko'rinmaganimiz, balki o'sha ba'zi bir o'yinchilarimizni kecha uzoq safar bilan qaytganimiz ham bo'ldi. Bu ham ta'sir qildi. Shunga qaramasdan vaziyatdan chiqishga harakat qilyapmiz. O'yinlarga keladigan bo'lsak, oson o'yinning o'zi yo'q. Bu aytganingizdek, kuchsiz raqibga balki motivatsiya kamroq bo'lib qolishi mumkin qayerdadir. Lekin yigitlar barcha o'yinga biz har qanday o'yinga jiddiy yondashyapmiz. Chunki biz hali ishtimaga erishmadik, oldimizda o'yinlar bor. O'sha uchun har bir o'yinda maksimal harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Biz qachonki o'sha bu maqsadimizga erishsak, o'shandagina to'xtasak bo'ladi. Ungacha to'xtash yo'q. Yigitlar buni tushunib turibdi. O'zimiz ham o'sha uchun har bir o'yinga jiddiy yondashib, ashkora jam qarishimiz kerak bo'ladi. Bugun Agentkani mag'lubiyati, ochiqroq futbol o'ynagan, ko'proq hujum qilgan evaziga qimmatga tushib hisoblaysizmi? Agentkani agar statistikasiga to'plar nisbatiga qarasanglar, 31 ta gol urib, 21 ta gol o'tkazgan edi. Bu nimani anglatadi? Bu hujumkor o'ynaydigan, ochiq futbol o'ynaydigan jamoa. Biz yoqdagi o'yinda ham sermahsullik bo'lgan edi o'yinimizda. O'sha uchun ular qancha ko'proq ochilsa, bizga o'sha kerakli qarshi hujumlarda zonalar bo'lishini bugun yana ham amalda ko'rsatdik. O'sha gollarimizdan tashqari ham bir nechta qarshi hujumlarga yaxshi vaziyatlar yaratdik, bir nechtasini yaxshi bajara olmadik. O'sha uchun men o'ylaymanki, bugungi natijamiz o'sha raqibni ancha ochiq futbol, hujumkor futbol o'ynagani ham bizga qo'l keldi. Har doim oldindan bilgansizlar, qanchalik yopiq bo'lsa biz qiynalishimizdi. Lekin ba'zida o'zimiz ham shu narsaga o'tayapmiz, ba'zida yopiqroq futbol o'ynashga. Dilshod Komilovda shu oxirgi marta qarshida bo'ladigan o'yinlarda Paxtakorga qarshi o'yinda asosiy tarkibda harakatlangan. Bugun u zaxiradan tushirildi. Qarshidagi o'yinlarda Dilshod Komilovga ishonch bildirilayotgani u jamoaga singishib ketmadimi? Yo, albatta bizga Dilshoddan ko'ra oldinroq o'sha tajribasi ko'proq bo'lgan o'yinchilarimiz bor. Bugungi o'yin juda ham biz uchun jiddiy edi, juda ham muhim edi. O'sha uchun Dilshodga bugungi o'yinda o'sha asosiy tarkibda imkoniyat bermadik. Bundan tashqari bilasizlar, Dilshod yoqda ham o'ynadi. 90 minut harakat qilib, o'sha uchun biz harakat qildik. Bugun tajribaliroq, bunaqa o'yinlarga, ya'ni aytadiki, suyagi qotgan o'yinchilarni o'ynatishga harakat qildik.
Albatta keyingi o'yinlarda imkoniyat beramiz. U har bir o'yinda chiqqanida jamoamiz o'yinni o'sha yomonlashtirmagan deb ayta olaman. O'sha uchun barchaga imkoniyat beramiz. Keyingi o'yinlarda boshqalardan foydalanamiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Yaxshi tomoninglar.